Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Sog' salomat. O'sha vakiyalarimizni tozalashga keldik bugun. Jamshidjon xonadonlarida. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog' salomat. Buni nimalar bo'lgan? Albatta. Mana shunday qilib suvdan chiqarib olasizlar. Buni klapni yechib olib qo'yasizlar. Suv ketamiz. Tez-tez gapiramiz, oxirigacha eshitib ko'ring. Videoni ma'lumotga ega bo'lasizlar. Buni suvni tashab ochib oldik. Aytganimizdek, o'sha ma'lum kabellar xalaqit beradi. Tozalash jarayonida. Kamaga svetimiz ham o'chdi. Bizga qish kelguncha boshlanadi shu. Nimaga bunaqa bo'lmaydi? Ko'ringlar. Mana hazlar ochib oldik. Sekin ehtiyotkorlik bilan tushirib olasiz. İki bin yakın. Tent 2000 yakın. Bazıları da 1,5 ming bo'ladi. Tepada ham musor bor. Tozalab, xudo xolasa qo'yamiz yana o'zini. Qanotlar yaxshi ishlaydi. Mana restoranimizni ochib tozalab bo'ldik. Mana ichlari samazagan telefon. Mana tenti. Mana qanoti ham yana 1 yilga yetadi. Hamma joyda suv har xil bo'lishi mumkin. Shu suvni qurimiga qarab turib hamma restoran har xil to'playdi. Qurimda ba'zi joylarda ko'p, mana 3-4 kundan bir tozalayapmiz restoranlarda. Hammaniki har xil musor to'plagan, qurim to'plagan. Ba'zilar ko'p ishlatadi, ba'zilar kam ishlatadi, unga ham bog'liq. Ba'zilar suvi iflos bo'lishi mumkin, qurimi tuzi ko'p bo'lsa shunaqa ko'p to'playdi. Shunga qarab tezroq qurim ko'p to'playdigan joylarda tezroq tozalab turish maslahat beriladi. Endi buni hammasini yig'amiz. Yaxshilab. Mana tenni ichiga yig'ib qo'ydim. Ammo yoqmadim. Kranlarni ochdik. Suv kiryapti. Kranni ochdik, chiqyapti. Mana bu tarafni ochib qo'yasiz. Chunki mana yerdagi bosim aylanib kelib havo chiqib ketish kerak. Chunki bu yerda tufli havo bor. Mana shunday bo'lib havo chiqadi. Ko'rgandan keyin yana suv chiqadi. Yopib qo'yasizlar. Sizni nasib vaqtini ko'chadi, o'shandan keyin tekshirasizlar. Suv chiqyaptimi yo'qmi? Tekshirib qo'yish kerak. Soniylar joyga tushib yaxshi qotgandan keyin, suv chiqmagandan keyin shuni bilan qotirib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar. Yondiramiz. Bir 4 minut 5 minutda suv to'ldiradi. Asosan. Mana yig'ib